Assalomu alaykum, Azizbek o'zining ashaddiy obunachilari. Aka, kommentariyani o'qiyapmiz, o'qib yetkazolmayapmiz. Arzon cho'ptimchi bola qachon qaytarkin deyishaveradi, deyishaveradi. Aka, kommentariyani ham o'qib yetkazib bo'lmayapti. Aka, bugun keldim mol bilan. Sovg'a bilan keldim. Qanaqa sovg'a bor? Aka, YouTube kanalingiz obunachilaringiz 50 mingta bo'lishgan kuni aka mana uni beraman. Beraman. YouTube'ga o'tsa, YouTube'ga o'tib, qachon 50 mingta bo'lsalar, YouTube kanalingiz hozir 12 ta oxiri bo'ldi. Bosgan insonda Mana shu kutyapti. Xudo xohlasa Aka, 100 mingta bo'lgan obunachilaringizga 100 dollardan bir pechat. Mana, bir pechat aka, mana. Uylariga o'zingiz Uchta. olib borib berasiz. Jarah jarah. O'zim shaxsan tashlab kelaman. Просто obunachilarimizdan tas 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 yetkazib, layk dan bosib, kommentariyaga otangga rahmat deb qo'ysa, bag'ini menga qo'yib berishsa, bilasiz, bizda добрый narx bo'ladi, реальный narx bo'ladi. Obunachilaringiz ham kommentariyaga arzoncha bola, оптом cha bola qachon qaytarkin deyishaveradi. O'qib yetkazolmadik aka. Mollar ko'rsating.